Oilaviy hayotda romantika yo'q deydiganlarga shoirning mana bu misralarini o'qib bermoqchiman. Фарш, kartoshka, sabzi болгарский. Yog', tomat, mevalar va kefir. Shoir bu yerda ma'no ko'chishini ishlatgan va sog'inch, sevgi tuyg'ularini unga yetishmayotganligini ifodalamoqchi bo'lgan. Bunaqa she'rlar ko'p mana. Non, un, kefir. Бумага, детский салфетка degani bor. Menga eng yoqadigani, juda ta'sirli misralar. Agar sevgan qizingni otasi senga bermasa, hechqisi yo'q. Bir oy siqilasan, 2 oy siqilasan, o'tib ketadi. Undan ham yomoni otasi bersa-yu, to'ydan keyin qizni xarakteri o'zgarsa, u hayotingni oxirigacha yeydi sani. Hammaga xayrli kun. Bu oila tili darsi va bugungi darsimizning mavzusi и abukanko. Oila tilidan o'zbek tiliga bu "rahmat, boringizga shukur" deb tarjima qilinadi. Mana bu sizlar esa "boshim egilguncha ta'zimdaman" degan ma'nolarni anglatadi. Keyingi darslarimizda uchrashguncha xayr.